Hozir sizga bir she'r o'qib bermoqchiman. Qachondir bu she'r mening hayotim o'zgarishiga, dunyoqarashim, fikrlarim o'zgarishiga juda katta turtki bo'lgan. O'ylaymanki, balkim mana shu she'rni hozir tinglab siz ham qandaydir anglashlar olarsiz. She'r nomi "Umr mazmuni" deb nomlanadi. Vahimali bir tush ko'rdim kecha. Iloh qarshisida turar emishman. U menga qaradi. Men esa yerga, go'yo so'rog'ini bilar emishman. Nihoyat kelibsan, gapirchi, u yoqlar qanday? Kechir, Parvardigorim, men gunohkorni. Yo'q, ayblaring qo'ya tur. Ayondir shunday. Axir Robbing uchun shuyam bir kormi? Sendan boshqa narsa so'ramoqchiman. Yaratgan zaminim yoqdimi senga? Yerda muhabbatni, quvonch, oromni his eta oldingmi? Men bilmoqchiman. Yaratdim ajoyib kun botishlarin. Zavqlana oldingmi yoki sezmading? Tinglab momaqaldiroqni guldurashini ko'rdingmi? Quyoshning chiqishlarini. Yaratdim xilma-xil hayvonotlarni, shovqinli sharshara, serviqor tog'lar, osmondagi qushlar, suv osti olam, g'aroyib daraxtlar, turfa gullarni, g'orlar va vulqonlar, go'zal vodiylar, o'rmonlar, to'qaylar, dengiz, ummonlar. Aytgin, u joylarda keza oldingmi? Axir sen uchun yaratdim cheksiz imkonlar. Mo'jizalarni atay yer uzra sochdim. Odamlar sayohat qilsinlar deya, umri davomida yer yuzini kezib, dunyoni farzandlarga ko'rsatsin deya. U javobim kutar. Men esa lolman. Botina olmadim unga qarashga. Yaratgan qovog'ini uydi, men esa jimman. Bir chora topolmam o'zini oqlashga. Qo'rquvdan vujudim tosh kabi qotdi. Sekin javob berdim, mahzun ohista. Kechir, Xudoyim, ulgurolmadim. Umrim o'tdi, ish, uy, orzu havasda. Kredit oldim, uy uchun mebel, mashina, boshdan ortib yotardi ishlar, yumushlar, hali vaqt bor deya yashab yuribman. Huzuringga erta kelishim bilmay qolibman. Eh, yashamabsan. Hayot zavqin totmay mavjud bo'libsan. Umring bag'ishlab maraka, to'yga, mol dunyo deya kun o'tkazibsan. Yashash uchun behisob imkon bor edi. Senda esa bahonalar, hayot essiz sarflandi. O'g'il qizingni ham shunga o'rgatding. Jihozu mashina, hashamatli uy, qachon bu hayotning mazasini totding? Fikringga keldimi biror bor shu o'y? Yalang'och kelgansan, ketarsan shunday. Ikki qo'ling ochiq borar qabrga. Men hayot bergandim senga bir bora, sen uni tashlading o'tga, jabrga. Qani huzurimga olib keldingmi mol dunyoying? Nima qoldi xotirangda, so'zlab berchi hayoting? Ko'rmading zaminim mo'jizalarin, pul deya keyinga qoldirding umring. Seskanib uyg'ondim. Otibdi tong ham. Naqadar hayot baxsh, sahargi shabnam, quyosh, go'zal olam, yaqinlarim. Hayotman men ham. Yashash uchun Robbimdan imkonni oldim. Va'da berdim unga, so'z berib keldim. Go'zal yashayman, kezaman olam. Bugun baxtliman, shukr qilaman. O'zingga beadad shukrlar bo'lsin. G'aflat uyqusidan uyg'otgan egam. Endigi hayotim mazmunga to'lsin. Dunyolarni kezay, men ham ushbudan. Hozir hayotmisiz, uni qadrlang. Naqadar go'zaldir hayot bilingiz. Qadriga yetaylik, toki tirikmiz. Yekaterina Van, ruschadan Yulduz Haydarzoda tarjimasi.